Bu nima? Bu tovuq sho'rva homilador ayolga foydali. Rangini qaranglar. Qop-qora. Kim biladi buni tayyorlashdan oldin qo'lini yuvganmi yoki yo'qmi? To'g'ri. Olib ket buni. Shanshang, oyi, juda oshirib yubordinglar. Yaxshimisiz? U xola, hozir dori top beraman. Oy! O'zimga ber. Oyi, Shanshan menga aytdi. Chu janoblari akamni tan olmabdi. Nima deding? Akam aslida asrab olingan ekan. Endi siz ham kelib oldingiz, vaziyat yanada qiyinlashdi. Nahotki o'g'limni hayotini buzgan bo'lsam? Akam merosdan quruq qolsa, mendan ham battar ahvolga tushadi. Shuning uchun Shanshani gapiga chidab jim yurganingiz ma'qul. Ertaga faqat tozalash ishlarini qilasiz. Ovqat pishirmaysiz, xo'pmi? Anavi xizmatkor qo'lini kuydirganiga nega buncha xavotirdasan? Shanshang, biz hozir qarzga botganmiz. Arzon ishchi kuchi kerak. Bu xola tekinga ishlaydi. Senga qaragani yaxshi emasmi? Mayli. Aytgancha, mana bu tumorni qayerdan olding? Tortmangdan topib oldim. Bu meni onamdan qolgan yodgorlik. Chiroyli ekan. Chet el antikvari bo'lsa kerak-a? Ha, ha. Sovg'a sifatida o'g'limizga beramiz. Ha. Aytmoqchi, onamda ham shunaqasi bor. Shanshan ko'rib qolmasligi kerak. Kim bizni xonamizga kirdi? Oy, bu meniki. Axir bu meniki. Meniki bu, meniki. Meniki deyapsanmi? Hech qachon o'zgarmaydigan o'g'ri. Shum kampir, yana o'g'irlik qildingmi? Xonaga kirib, yashirincha narsa olayotganingda ushladik. Nima deysan bunga? Bu xola, men sizga aytdim-u, janjal qilmang deb. Men Bo'ldi-da, Shanshandan uzr so'rang. men buni o'g'irlamadim. Bu meni narsam axir. Bu Tuminni ota-onasidan qolgan meros. Antikvar buyum bo'ladi. Qanday qilib seniki bo'lsin? Bu xorijdan keltirilgan qimmatbaho narsa. Sendek qishloqi bunaqa narsani tushida ham ko'rmagandir. Nega yolg'on gapirasan? Qanaqa meros? Bu ona bola tumori-ku. Mening va bolalarimning tumori. Bahonani bas qil. Politsiyaga topshiramiz. O'g'li bilan birga qamoqda chirisin. Qani bu yoqqa kelchi. Qo'yib yuboringlar. Qani Yo'q, yur. bormayman. Yur deyapman, yur Yo'q, deyapman. Qo'yib yuboringlar. Yur. Yo'q. Qani tur. Bormayman. O'rningdan Qo'yib tur. yuboringlar. Bo'ldi, yetar.